ijaraga olingan mulk boshqa shaxsga ijaraga berilishi mumkinmi? O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan 2023-yil 23-oktyabrda imzolangan 871 sonli qonun bilan ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi. Ijara to'g'risidagi qonunga kiritilgan qo'shimchaga ko'ra, endi ijara munosabatlarining obyektlari bo'yicha huquq va majburiyatlar ijaraga beruvchining roziligi bilan ijaraga oluvchi tomonidan boshqa shaxsga o'tkazilishi qayta ijaraga berilishi mumkin. Qishloq xo'jaligiga mo'jallangan yer uchastkalari bo'yicha huquq va majburiyatlar faqat qonunda nazarda tutilgan hollarda ijaraga oluvchi tomonidan boshqa shaxsga o'tkazilishi mumkin. Ko'chmas mulkka bo'lgan huquq boshqa shaxsga o'tgan taqdirda ushbu obyekt bilan birga mazkur obyekt band etgan hamda undan foydalanish uchun zarur bo'lgan yer uchastkasi ijarasiga doir huquq va majburiyatlar ham qonunga muvofiq boshqa shaxsga o'tadi. Bunda ijaraga beruvchining roziligi talab etilmaydi. Qonunda belgilangan tartibda elektron onlayn auksion orqali qishloq xo'jaligiga mo'jallanmagan yer uchastkalarini ijaraga olgan jismoniy va yuridik shaxslar ijaraga olingan yer uchastkalariga nisbatan huquq va majburiyatlarini boshqa shaxsga muddatidan oshmagan muddatga o'tkazilishi qayta ijaraga berilishi mumkin. Bunda ijara shartnomasi bo'yicha huquq va majburiyatlar yangi ijaraga oluvchiga o'tadi.